Kemal'in. Gözümün nuru onamdır. Menga oltin zar kerakmas, menga dunyolar kerakmas. Vaqtimga onam bo'lsa ham, ko'zimning nuri onamdir. Menga oltin zar kerakmas, menga dunyolar kerakmas. Vaqtimga onam bo'lsa ham, ko'zimning nuri onamdir. Yonginamdan kechilmagan, allalab kunim bilmagan, hech kimlardan kam qilmagan, ko'zimning nuri onamdir. Qalbimda tilagim didor, onajonim rahmat ming bor, yuzlaringlik onam bor, ko'zimning nuri onamdir. Menga oltin zar kerakmas, menga dunyolar kerakmas, vaqtimga onam bo'lsa bas, ko'zimning nuri onamdir. Vaqtimga onam bo'lsa bas, ko'zimning nuri onamdir. Assalomu alaykum. Maqsadxon Ozoqona, bugungi tavallud ayyomingiz bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Farzandlaringizni, yaqin qarindoshlaringiz nomidan ozgina bo'lsa ham ko'nglingizni ko'tarish maqsadida tashrif buyurdik. Ilohim umringiz yanada uzoq bo'lsin, xudo xolasa shunaqa intifoqchiliklaringizga hech ham ko'z tegmasin. Alaykum, meni jigarim. Umring uzoq bo'lsin, rizqing ulug' bo'lsin, tani joning sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Bunaqa umrlarni ko'pini ko'rgin. Mollaringni orzu havaslarini ko'rgin. Jigarlarimiz doimo bir-birimizdan xatolardan atrof bo'lmaylik. Allohim tani joning sog' salomat bo'lib, katta umr hojatlarga borishingni Alloh nasib qilsin. Baxtiyor jondan qo'shganlar qo'shaqar. Bunaqa hayotlaringiz ko'pini ko'rgin. Eski bilganimda shu qadar she'r yodlab qo'yardim. Bo'larkan o'zganing noni, lekin ota onangga kelmaskan maloli. Sog'lig'ingiz bilan tabriklayman. Bu yoshlarga birlikda dunyo turguncha turing. Mehribonim ona, beazorim Sog'lig'ingiz bilan tabriklayman buva. onajonim ona, mehribonim ona, beazorim onam, beg'uborim ona, onajonim ona.